250 mil oyoq kiyimimizni, o'rtoqlar, judayam katta скидка ga tushirganmiz. Коробка li, sifati judayam zo'r. Man sizlarga buni sifatini bildirish uchun anaqa demoqchiman, qaranglar. Komfort oyoq kiyimlarini bilasizlar, qanaqa yaxshi bo'ladi. Kiyib ko'rganlar bormi oramizda? Komfort oyoq kiyimlari judayam zo'r bo'ladi. 250 ming, 350 mingdan sotiladida. Komfort bilan bir xil. Ishoninglar, komfort bilan bir xil firmada chiqadi desam ham bo'ladida, реальный gap. O'sha oyoq kiyimimiz sizlar uchun mega super muper chegirma narxida. Buni modellari judayam ko'p, mana terib qo'yganmiz, нереальный ko'p, коробка li, bog'li, bog'siz modellarda, har xil расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. Shunaqa zo'r turadi oyoqda, скромный qizlarjonlar. Размер lari 36dan 40gacha. Meza qilib atiga 99 ming so'mdan judayam zo'r narxda olsanglar bo'ladi. Bunaqa chiroyli variantlari ham bor, qaranglar. O'zi hammasi bir-biridan chiroyli.